Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 28 dekabr, haftani yakshanba kuni, 2025-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorda masalan Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni ertalab 7 da boshlanib, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Bunisi nechi pul, xola? 20 000 so'm. Buchi? 20 000. Unisi? Bunisi 30 000 so'm. 30 000. Oh, oxiridagi 25 000 so'm ekan bu qizili. Endi sizda eng arzon ro'mollar nechi pul? 10 000. 10 000 so'mdan. 5000dan 3 kilolar. Bu narsa nechi pul bu? 10 000. 10 000 so'm ekan mana. Mana ro'mollaringiz nechi pul? 20. Bunisichi? 12 000. Bunisi 12 000 so'm ekan. Boshqa ranglari ham bor. Boshqacha ranglari ham bor ekan mana. Bularchi? Qizlar, qizchalar 15 000. 15 000 so'm ekan, qizchalarga ekan. Telefon nomeringiz nechi, xola? 90lik 628 85 10 ga aloqaga chiqasizlar. Bunisi nechi pul? 25 000 so'm ekan. Kattaroq ekan a bu. Xo'p. Qancha ekan?